Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana bugun ko'pchilikning talabiga binoan Jizzax viloyati Zebo savdo markazidan telefon narxlarini yana bir bor yangi narxlarni ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Mana bu magazin nomi Techno City deb nomlanadi. Mana shu yerga kirib meni nomimni aytib so'rasalaringiz, skidka qilib berishadi 10% dan. Mana ketib qolsam biz boshladik. Ko'pchilik so'ragan telefon narxlarini bir chekkadan aytib o'tamiz. Biz boshladik do'stlar. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Assalomu alaykum. Xudo xolasa yana bir yangi telefonlarimiz boshladi. Oldingi safar ko'rgan telefonlarimiz ham yangi yillar qo'shilgan bizda. Telefon narxlari ancha sal oshgan sababli telefonlar narxlarini tanishtirib o'tamiz. Telefonlarimiz servisdan o'tilgan. Emek sistemasi bo'yicha ozgina problema bo'lib turib, sababi har birtasini emek sistemasi o'tkazgan. Kelib do'konga tashrif buyurib olishlaringiz mumkin. Hech qo'rqishlaringiz yo'q. 1 yil servis garantiyasi bilan yangi telefonlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz. Tak, bizda eski modellarimizda halgacha bor. Narxlari sal ozgincha ko'tarilgan. Ozgincha sababli o'zingizning savdolaringiz turibdi. Xudo xolasa yo'llar ochilib kelsa, narxlar yana o'z joyiga qaytadi. Tak, A10imiz telefonimiz, Samsung telefonimiz. Narxi 1650. Xotirasi 32 GB, operatsiyasi 2. Tak, batareyka 3400 amper. X sigarta ketadi. Sigarta 1 yil servis garantiya beramiz. Kompaniya tomonidan 1 yil garantiya beriladi Samsung. Ekrani, tak, AMOLED, biz AMOLED ekran hisoblanadi, sababi arzonroq. Kamerasi budjetni variantda, shundaymi? Tak. Kamerasi 13.5, kamerasi minimal, o'rtacha. Boyaga Canon'dagi bo'lib, har taraflama. Nima deymiz? A10imiz ham yaxshi telefon, ikkita bor, har doim kechirish mumkin. Yana bir A10S telefonimiz, bundan sal ancha kichroq. Sal endi o'zgartirish kiritilgan fasonlarida, orqasi pechatkalari bor. A10S degan modelimiz. Bu narxi 1750. Sababi narxi sal farqi nima deb o'ylaysizlar? Buni batareyka 4000 mAh. Ko'rinyapti. Orqasi pechatkasi bor. Keyin kamerasi ham ikkita chiqqan. Unda ham ikkita bor. Keyin sal kameralar sal ko'tarilib chiqdi. Batareykasi ham berib tushirsangiz, anaqa. Xotirasi 32 bir xil. Avvalosi xotirasi bir xil. Sabab o'zgina bo'lgani uchun narxi sal 100 ming rangda saqlayapti. Keyin kelsalar ham do'konga tashrif qilib, chiroq narx qilib beramiz. Baholasi. Telefonimiz keldi. A11 deganmiz. Juda ajoyib telefon, zo'r. Kamerasi 3 ta. Narxi ham lekin uncha qimmat emas. Ikkita bo'lib 1850. 1850. A11. A10 dan keyingi turadigan telefonimiz. Xo'sh, yangi telefonimiz. Tak, bu telefonimiz xotirasi 32. Xotirasi 32-tali. Batareykasi 4500 mAh. Hozirgi vaqtda eng oddiy telefonlarimizdan oldi telefonlarimizdan bittasi bo'lgan. Sababi xudo xohlasa tashrif buyurib o'pishlaringiz mumkin. Telefonimiz ancha kunma-kun Samsungdan kuchayib ketdi. Xudo xohlasa bunday yangiliklar juda ko'p bo'ladi. Kelsalaring chiroq narxi beramiz. Tak, yana bir eski telefonlarimizdan bittasi 20S telefonimiz. Buni ham 3 ta kamerasi bor. Batareykasi 4000 mAh, xotirasi 32 TB. A11 ga o'xshab ketadi, lekin faqat ko'rinishda farq bo'ladi. Har birtasi fasonida. Fasonida farq bor, orqa tomonida. Xotirasi 32 TB, 4000 mAh ga ham ikki sim karta ketadi. 1 yil servis garantiyasi bor. Har birta telefon emek sistemasidan o'tgan. Bemalol kelib tashrifini o'tishlaringiz mumkin. Telefonda biror problemangiz yo'q. Agar biror problem bo'layotgan bo'lsa, kompaniya tomonidan javob beriladi. Unisiga bemalol ishonib o'tishlaringiz mumkin. 20 narxi 2150. Kelishtirib beramiz. 2150 bu hammasi aytilish narxi. Xudo xolasa tashrifni skidka qilib, obliga stikerlar qo'yib beramiz. Xudo xolasa. Yana bir ajoyib telefonlarimizning bittasi. Hozirgi vaqtda juda oldin telefonlarimiz ketyapti. 21S. Bizda zo'r telefonlarimizdan biri. Batareykasi ham zo'r 5000 mAh. Xotirasi 32. Keyin fasonlari ham 20 mana yangi telefonimizda. Mana 20S, 21S. Farqi sal fasonlar o'zgarib chiqqan. Kamerasi farqi bor. Ichi minusi bir xil bo'ladi. Sababi shunda kamera o'zgartirib chiqqan fasonlari. Lekin batareykasi ham chiroq chiqqan. 5000 mAh. Sal o'zgartirish kiritgan, lekin shunga yarasha narxi ozgina rezistansiyasi bor. Sababi buni narxi 2450. Hozirgi vaqtda
Xudo xolasa kesalaring shuron narxi beramiz. Chunki hozir bizam mana Unika degan mahsulot kelgan, sabab shu ozgina qolib o'tibdi. Kesalaring shuron narxi beramiz. Yuboramiz, oldi telefondan bittasi hozirgi vaqtda kesalaring, Xudo xolasa shuron narxi beramiz. Ha, 50 telefonimiz, oldindan bor telefonimiz, narxi 2850, xotirasi 4x64 operatsiyasi, 4x64. Sababi bularga 3 chipki bo'ladi. Bularga 4x64. 3 GB RAM, 64 GB xotirasi. Bolalar yaxshilab tushunishlaringiz kerak. 4x64 sal yaxshi internetda tezroq ishlaydi. Batareyka to'lmaymiz. Bular eski model uchun shuna chiqqan. 2850 telestrasa beramiz. Bemalol kelib tashrif qilish opsiyalari mumkin. Ha, 51 birimiz, Xudo xolasa, yangi telefonimiz bittasi bu ham ancha zo'r telefon. Batareyka 4500 mAh, narxi 3450. Telestrat beramiz. Xotirasi 128 tal. Bor, 64 tal. 128 taligi to'liq sal narxi ozgincha balandroq bundan qaraganda sababi faqat xotirasi farq qiladi 128 tal. Qon takrar bo'lib suratda tushunsak, bu narxi 64 tal 3450 telestrat beramiz. Largis esa 128 taligi bor bizada. Hali narximiz aniq emas, bu hozir 1 kunda kelib qoladi. Xudo xolasa kelsa uni talabni tashlaymiz. Tushunarli. Ketdi. Mana davom etamiz. Xudo xolasa Redmi telefonlarini tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa Redmi telefonlarimizdan hozirgi vaqtda sal asablardan kamroq kamera qoldi. Xudo xolasa yaqin o'rtada hammasi o'g'lanadi, joy-joyiga bo'ladi. Hammasi bo'ladi. Redmi Note 8 Pro telefonimiz, xotirasi 128 tali. Operatikasi 6 operatikali, batareykasi 4000 mAh. Narxi bo'lsa 2750 telestrasi beramiz. Note 8 Pro. Pro degan sababli, Pro degan nomi kichroq, qancha? Qancha kichroq hisoblanadi? Note 8 o'zi ham, Note 8 esa u narxi bo'lsa 2150. Note 8 Pro Redmi chipimiz, yangi modellardan bittasi. Redmi Top 6 modelimiz, yangi modellardan bittasi. Xotirasi 32, operatsiyasi 3, batareykasi 5000 mAh. Sababi Redmi'miz doğru olduğu kadar kuvvetli, batareyka tarafından ancak kuvvetli. Redmi telefonlar 910 deganlarimizdan chiqqan, doğru tanishtirib o'tamiz. Redmi Top 6, xotirasi 32, operatsiyasi 3. Narximiz 1850. 1850. Kelishtira qilamiz. Xudo xolasa o'tib beramiz. Kesalarni tashrif qilsangiz, tik obloshkalar Xudo xolasa qilamiz. Telefonimiz Redmi Note 9. 9-da keyingi chiqqan telefonimiz. Xotirasi 128 6 operatsiyali. Narxi 2650. Sababi nima deymiz? Sababi nimaga deyishlaring? Sababi har bir tarafning o'zining o'zgarishi bor. Operatsiya farqi bor, telefon ko'rinishida farqi bor. Chiqarishda ekranlarda farq bor, har bir sabab shunda. Narxi shuncha o'zgardi. Kesalar sonra narxi beramiz. Mana davom etamiz. Tak, Redmi 9, Note 9 esimiz. Note 9dan keyingi modelimiz, yangi model Redmi yaratgan to'g'ri Redmi'lardan oxirga yetolmaydi chiqib. Sababi Redmi ancha cho'yib ketdi. Sabab bitta narsa, Redmi'da batareyka taraflama. Sababi hozir buni ham batareykasi 5000 mAh. Ancha kuchli. Batareya biz internet 2 kun kam yetadi. Agar internet yurasiz 1 kun yetadi. Do'stlar, shu yerda 1000 gapingiz bo'ldi. Mana shu video hozir olinyapti, xuddi shu telefonda kachisvasiga ham baho berishlaringiz mumkin. Tak, bu narxi bo'lsa 2850 kelishtira qilib beramiz. Narxi bo'lsa, agar biron bir savollar bo'layotgan bo'lsa, do'kon kelib so'rashlaringiz mumkin, chiroq narxini o'tkazib, obloshka istiklolik ichida qilib aksiya qilib beramiz, xudo xolasa. Shunday. Note 10 Lite. Note 10 Lite. Sababi Lite degani Note 10 ning o'zi bor, keyin Lite bor. Lite arzonroq modelimiz, biz Note 10 ning hozirda yo'q, qolmadi, sababi sotib tugatdi. Xudo xolasa yaqin o'tada keladi. 10 ning o'zi ham sal qimmatroq. Bu Note 10 Lite degani sal arzon, 3850 kelishtirib qilib beramiz. Xotirasi 6x64. Operatsiyasi 6, 64 tali. Batareykasi 5000 mAh. Narxini hozir kelishtirib qilib beramiz. Tashrifchilaringiz mumkin, Xudo xolasa, chiroyli. Aziz yurtdoshlar, bu yerda bu budjetni variantdan tashqari qimmat variantlari ham bor. S20, S10 pluslar, keyin mana bu yerda iPhone, Note, Samsung Note'lar bor, hammasidan bor. Yangilardan hozir bularni ham o'zi mana yaxshilab ko'rsatib oldiroqdan. Просто narxlarini aytib o'tamiz do'stlar, bu yerda polni obzor emas. Narxlar faqat.
Hurmatli do'stlar, yana davom etamiz. Qimmat telefon narxlarini aytib o'taman. Xudo xolisa Samsung telefonlarimiz. S9 Plus Samsung telefonimiz $550, 5500. Narxni hozir kelishtirib qilib beramiz. Bu yerda narxlarga e'tibor qilmaysizlar, sababi do'konda yozilgan narxlar. Kesalarga chiroq narx beramiz. S9 ga xotirasi 64 tali, 512 tali, 250 tali bo'ladi. Sababi hozir bizda 64 tali bor, xudo xolisa yaqin o'rtada kelib qoladi. Так. S10 Plus'imiz Amerikanski variant, bitta sim kartali. Narximiz $750. Dubai variant hozircha bizda do'konimizda, xudo xolisa yaqin o'rtada kelib qoladi. S20 telefonimiz, bu ham Amerikanski variant. Narximiz $1050. Bitta sim kartali bu ham. Hozircha bularni ham Dubai varianti yo'q. Xudo xolisa yo'li ochilib ketsa, nasib qilsa yaqin o'rtada bizda do'konda bo'ladi. 20S20 Ultra telefonimiz narxi $1150. Narxini kelishtirib qilib beramiz. Kelsalaring do'konga baholasi kelsalar qilib chiroqni qilib beramiz. Ну, оно ям блогер. Ну. Hurmatli do'stlar, yana baholasi iPhone telefonlarni tanishtirib o'tamiz. Baholasi iPhone 7 telefonimiz yana xudo xolisa do'konimizda. Telefonlar iPhone 7 la o'rtada bir chiqmay ketdi. Xudo xolisa yana do'konlarni tashkillab yurdi. Telefonlarimiz narxi $425. Xotirasi 32 tali. Bu qaysi biri hozir? iPhone 7 modeli. iPhone 7 modeli. O'rtada bir chiqmay ketdi. Xudo xolisa do'kon yana tashkillab yurdi. Bizda sotuvda iPhone 7 8 telefonlarimiz ham keldi xudo xolisa. iPhone 7 modelimiz narxi $425. Kelishtirib qilib beramiz. Xotirasi 32 tali. Ko'rinishini bir ko'rsatib yuboring. Qaysi qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Mana buncha ko'rinmay qoldi. Do'stlar, har birini ochib ko'rsatdim, juda ham telefon ko'p, shu sababli ochib ko'rsatganimda endi bitta iPhone'ni ko'rsataman. Yangi telefonimiz. Bo'ldi, tushunarli. iPhone 8 telefonimiz, Samsung'dan iPhone 7'dan keyingi chiqqan modelimiz. Narxi $565, xotirasi 64 tali. $565. Xotirasini ham e'tibor qilinglar, keyin telefonimizda ancha farqi bor, buni ham ochib modelni ochib ko'rsata qolaylik. Ozgina farqlanadi. Xotirasi 64 tali. Yangi telefon, rabochiy emas. Ko'plar aytadi, o'zi chiqmayapti deb bizda, xolis kelib. Bor yangisi. Bor, bor. Kesalar chiroqli xabar. Telefonlarimizdan iPhone X. iPhone 10 deyiladi. Oddiy misol. Tushuntirganda iPhone 10 X. XS bo'ladi, X bo'ladi. Buni modelimiz hozirgi vaqtda buni hozir XS ham qimmatroq bo'ladi. Bu X $750. $750. 7.5 million so'm degani O'zbekistonga kelganda. Narxni hozir kelishtirib qo'yamiz. 1 yil garantiyasi bor. 1 oy ichida nodir bo'lsa, o'sha beradi. 1 yil servis garantiyasi ham bor. iPhone X, iPhone 10 deyiladi. Ko'rsatganimki, xotirasi 64 tali. Tushunarli. 11 modelimiz. iPhone 11 modelimiz. Undan keyin 11 chiqdi, xudo xolisa. iPhone 11 modelimiz, xotirasi 64 tali. Narxi $980. Kelishtirib qilamiz. $980. iPhone 11. 11. Ikkalasining farqiga o'zgina. Xotirasi 64 tali. iPhone 11. E'tibor qilasizlar. Narxi $980, kelishtirib qilamiz. Xudo xolisa 11 Pro. Promiz. 11 Pro. Pro. 11 Promiz $1200. Xotirasi 64 tali. 3 ta kamerali, sal e'tibor qilinglar, mana shunday 3 ta kamera farqi bor har birtasida. Keyin narxi ham farqi bor. Hamma Dubayski variant, Amerikanski variantlar ham bo'lar, bizda yo'q ular ham. Hammasi Dubayski variant, garantiyali 1 yil garantiyasi bor. Narxi $1200, kelishtirib qilib beramiz, xudo xolisa do'kon kelib tashkillash boshlaymiz. Mana bu ham tashkillashtiramiz, mana sal e'tibor qilinglar, 11 Pro Max. Mana xudo xolisa mana eng oxirgi modelimiz 11 Pro Max degan Max deganda nima sababi sal kattaroq telefonimiz kattaroq. Keyin ranglarda ham sal narx farq qiladi. Shuni sal e'tibor qilinglar iltimos. Narxlari sal farq qiladi. $1280. Xotirasi 64 tali. Bularni 2 sim kartaligi ham bo'ladi iPhone'larda. Sababi bizda hozirgi vaqtda ular bor. 256 tali bor. $1550. Kelishtirib qilib beramiz. 2 sim kartali iPhone'larga ham chiqqan. Bizda hozir bitta sim kartali bu, 64 tali xotirasi. Narxi sababi nima deb o'ylasalaring, sababi rangida ham farq bo'ladi. Shunday. Yo'q, xotirasi ko'payib ketsa, narxi ham qo'shilib, yana qimmatlashib ketaveradi. Shunday. 11 Pro Max. Tushunarli. Samsung Z Flip degan yangi modelimiz.
yangi telefonlarni xudo xolasa keladi bularda. Hozir vaqtda shunday yo'q, ham o'tishi bor. Zetflik. E'tibor qilinglar. Do'stlar, Samsung yangi telefonlarni oldim. Hammingiz qo'limda ushlab ko'rmadim buni. Do'stlar, birgalikda ko'ramiz. Juda ham bu yerda soat ko'rinib turar ekan. Tushunarli. Yaxshi, chetki. Bu nechi pul? Narxi 900 dollar. Kelishib beraman. 9 million degan, rabochi. Ishlagan bo'lsa, bir oy ikki atrof ishlagan. Sababi, klientda hozirgi vaqtda juda ham qiziqish yangi telefonlar chiqib ketdi, shuncha almashtiradi. Telefonimiz hali yo'q, rabochilar har birtasiga garantiya beriladi, bir oy davomida. Shuna. Agar biror bir problem bo'layotgan bo'lsa, telefon almashtirib ketishingiz mumkin yoki pulingizni qaytarib beramiz. Bu magazin shunisi bilan qiziq, bir oy garantiya, bir oy ichida yoqmasa, xohlasangiz pulingizni qaytarib olasiz, xohlasangiz boshqa telefonga almashtirib ketasiz. Yangisini aytib o'tdim, narxlarini. Bu Rabuschi Eson plusimiz, narxi 650 dollar. Sababi nima deb o'ylaysiz? Bu ham kam miqdorda ishlagan. Bu bitta sim kartali. E'tibor qilinglar. Bitta sim kartali. Sababi nima uchun? Bunga perfekt ham ketadi. 98 ga ham ketadi. Perfekt ham qo'ysam bo'ladi, yoki oddiy sim karta qo'ysam bo'ladi. Bir kredit qiziquvchilar uchun perfekt ham ishlatadigan odamlar uchun olishlaringiz mumkin. Narxi 6500. Narxini kelishtirib qilib beramiz. Buni mijozlar, hurmatli mijozlar, davom etamiz. Xudo xolasa, S10 telefonimiz, S10 Plus'dan oldinroq chiqqan telefonimiz. Ixcham, chiroyli telefon. Ranglari qora, oq, qora ikki xil rangda bor ekan. Oq emas, u juda ham chiroyli. Kelib ko'rsangiz mumkin. Narxi 5.5 million so'm. Kelishtirib qilib beramiz. Xotirasi 128 tali, e'tibor qilinglar. Bu masalan 6 operatkali. Kamerasi 3 ta kamera. Kamera juda kuchli, spichkalari. Narxi 5.5 million kelishtirib qilib beramiz. Hurmatli do'stlar, yana davom etamiz. Xudo xolasa, bu bizning apparatimiz S9 deyiladi. S9. Narxi 350 dollar. Narxi 350. Sababi rabochi holati idealmi? Normal. Sababi rabochi telefonimizni odamlar hozir almashtirib ketyapti, ya'ni eson olib ketadi, eson plus olib ketadi, sababi shu aybi yo'q telefonlarimiz har birtasini kelib, mashinada olib ketishdan keyin kelishtirib qilib beramiz. 350 dollar deganimizda, bundan o'tib beramiz, chiroqlar qilib beramiz. Shu beriladi. Xudo xolasa, S9 dan keyingi modelimiz bu hajmlar sal kattaroq, ko'rinishlari, keyin ozgina farqi bor. Buni narxi 2.5 million so'm. Buning uchun narxi arzon deb o'ylaring kerak, salgina bitta pitnochasi bor, sababi shunda. Lekin telefon ochilmagan. Biz o'zimiz telefon ochirmadik, sababi telefon ochilsa klientlar injilib qolgan, sababi shuni ochirmadik. Sal mana ozgina e'tibor qilasizlar, pitnochasi ko'rinib turibdi. 2.5 million so'm. Kelishtirib beramiz. Narxi lekin telefon ochilmagan, korobkalari bor. iPhone ga qiziquvchilar uchun mana iPhone'larda ham rabochilari bor ekan. Ulardan ham so'rab bilamiz hozir qani. Hurmat bizga davom etamiz. iPhone telefonlarimizga o'tamiz. iPhone telefonlar 6, iPhone 6 telefonimiz. Oldingi chiqqan telefonlardan bittasi. Ularga hozirgi vaqtda talab bor. Hozirgi vaqtda oldin to'g'ri o'ylash mumkin. Hamma telefonning o'zining qiziquvchilari bo'ladi, qanday? iPhone 6 modelimiz. Xotirasi 16 tali, 120 dollar, 1200 ming so'm kelishtirib qilib beramiz. Xolasi ideal holat deyilmaydi, normal holatda. Kelib ko'rishlaringiz mumkin, agar yoqsa chiroqlar yana bor. Bu modelga davom etamiz, xudo xolasa iPhone'larni tanishtirib o'tamiz. iPhone 8 modelimiz 300 dollar. iPhone 8 Zlatoy svet. Holati ideal holat emas, o'rtacha holatda kelishtirib qilib beramiz 300 dollar. Otrasi 64 ta. Kesalay chiroq, agar yoqsa chiroqlar. 300 dollar ekan mana do'stlar. Rabochisi bu, yangi deb o'ylamanglar. Tak. iPhone 6 7 plusimiz bor, 7 plusimiz. Otrasi 64 tali, 320 dollar. iPhone 7 plus. Agar holati o'rtacha holatda, agar yoqsa chiroqlar beramiz, xudo xolasa, tashrif buyurishlaringiz mumkin. Mijozda davom etamiz. Xudo xohlasa iPhone 10 rabochi telefonimizda narxi 570 dollar. Kelishtirib qilib beramiz. Xotirasi 64 tali. Holat ideal holatda. Telefonimiz ochilmagan. Yaxshi. O'rtatib o'tamiz. Narxini kelishtirib qilib beramiz. 530 dollar tushib beriladi. Kelishtirib qilib beramiz. Agar
bemalol do'kon tashir bo'lishi mumkin. Agar yozsa, kelishtirib beramiz bahomiz. Sababga aytamiz. iPhone XS Gold tillarang. Tillarang. Aytib o'tdim, o'zbekchasi salgina narxi olsa farq bo'ladi, keyin xotirasida farq bo'ladi. Xotirasi 256 talik. 680 dollar. Sababi bitta aybi bor, aytib o'tamiz, ekran qo'yilgan, original ekran qo'yilgan. Ha. Ekran almashgan ekrani original ekranga. Original ekran qo'yilgan, o'ziga javob beradi, bir yil garantiya beramiz. Hurmatli mujozlar, davom etamiz, xudo xolasa. XS Max degan modelimiz iPhone 10 da bu 10 marka. XS Max degan kattaroq modelimiz. Narxi 850 dollar. Telefonimiz ideal holatda, karobkalari bor, buray garantiyalari. Xotirasi 64 tali. 64 tali. 64 tali. 850 dollar. Kelishtirib beramiz, xudo xolasa kelsalaring. Agar yo'qsa, narxini chiroqli qilib beramiz. Так. Assalomu alaykum. Pro Max rabochi telefonimiz, ranglari juda chiroyli. Sababi bu uchun rabochiga o'tkazsam, ularni assalomu alaykum. Odam Pro Max batareykasi ancha kuchliroq undan qaraganda, bir biroz sal pastroq bo'ladi sababi. Narxi 1000 dollar. Biroq ishlaydi. Kelishtirib beramiz. Xotirasi 64 tani. 64. Telefon hali qimmat turdi, ideal bo'ldi. Oldilarini ham bir ko'rsatib yuboring. Keling. Tashkilotlar bo'lsa. Shunarli. Narxini kelishtirib beramiz. Agar kelib ko'rsaringiz. Mana yurtdoshlar, bu yerda oddiy knopkali telefonlarda ham har xildan bor ekan. Mana bu oddiy, mana bunaqalardan. Yosh kattalar uchun ham. Yosh kattalar uchun 335 mingdan boshlanar ekan. Bular ha? Onlar 250 min, 370 min. Ko'rtirsiz, narxlari ham yozilgan. Mana shu yozilgan narxlardan yana ozmoz o'tib tushib beriladi. Garantiyalar 1 yil servis garantiyasi. 1 yil servis garantiyasi bor. Qo'rqmasdan olishlaringiz mumkin. Tushunarli. Do'stlar, bu yerda dastavka xizmati ham bor ekan. Hozir ularni ham so'rab bilamiz. Dastav xizmati xudo xolasi bizga yaqinda bir oy yo'lga qo'yildi. Xudo xolasi shahar bo'ylab dastavkamiz bepul. Tumanlarga misol dastavkamiz 1-2 so'm, 10 ming, 15 ming qo'shilishi mumkin. Ha, yo'l kira. Yo'l kira haqida. Yo'l kira. Sababi xudo xolasi agar ko'proq narsa zakaz qilayotgan bo'lsa, dastavkamiz bepul qilib beramiz. Klientlar uchun har doim kelayotgan joy bo'lsa, xudo xolasi bepul xizmatlar qilamiz. Так, bizani nomer, telefon nomerimiz, do'kon telefon nomerini aytib o'tamiz. 97lik. Hisob qilinglar. 325 47 77 77. Telefon qilib bemalol xohlagan savollaringizni berib, so'rab ko'rish. Telefon bo'yicha aksessuar, hamma narsa, kompyuter, hamma narsalar bo'lib, televizor, televizor bo'yicha nomerlarini 394lik yozib oling. 344 04 04. Video texnika bo'yicha barcha savollar berishlaringiz mumkin. Bizda har birta narsamiz mijoz uchun yetkazib berish xizmatlari bepul. Shahar bo'ylab faqat tayyorlab bo'layotgan bo'lsa, ularni ham xudo xolasa yaqin o'rtada dastavkalarni bepul qilish harakat qilamiz. Bu nomerlarni yozib qo'yaman do'stlar, bemalol kelib turib, televizor, konditsioner hammasidan bor. Bu yerda noutbuklar ko'rsatib o'tganman. Bu noutbuk, kompyuterlar haqida pastki kanalimga kirsalaringiz, bularni ham narxlarini aytib o'tganman, bir chekkadan so'rab bilishingiz mumkin. Mana do'stlar, qo'ldan kelgancha ko'rsatib berdim. Kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz endi. Hozirroq kamchiliklar bor, mikrofon hali sotib olganimiz yo'q, tushunasizlar. Xudo xolasa yo'lga qo'yamiz. Bo'ladi hammasi. Mayli aka, sizga rahmat kattakon, charchamang. Savdoingiz bersin.